Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Xsuite kanali. Bugungi videoda qandaydir o'yinni o'ynaymiz, lekin buni Java versiyasi ham bor. Xo'sh, bugun bitta o'zim emasman. Eng yaqin do'stim bilanman. Eng yaqin do'stim Ey, yo, Salmon. Bolalar, qandaysizlar? Bu o'sha Minecraftdagi do'stim. Bandit. Bo'pti, unda boshlaymiz o'yinni. Xo'sh, o'yin boshlanyapti. Загрузка bo'lyapti. Mana bizning raqibimiz maxluq ham chiqdi, mana. Tepada qizil joni bor. Menda nimalar? Bu yaxshi narsami seningcha? Bu anchadan beri o'ynaydi bu o'yinni. Hozir ko'rasan. Normal eslab qoldingmi? Hmm. Bo'ldi, mehmonasizlar. Нормально. Yaxshi, zo'r. Bo'pti. Men navbatim nima qilay? Mon ko'raman, agar o'q bo'lsa, Yomon yo'q, unaqa emas, bak. Ha? Yechib chiqarib yuboraymi? Bitta o'q chiqar. Bo'ldi, chiqarib yuboramiz. Yoki o'q. Va o'q chiqib ketdi, voy Endi la'nat. moni qil. Mayli. Lekin o'q chiqmasa alam qiladi. Voy, Yaxshi, o'zingga пустой. ot. O'zimizga otamiz. Agar o'q bo'lmasa o'zimizga otamiz, o'q bo'lsa maxluqga. Endi yana bir marta otamiz. Kesib ko'ramizmi tavakkal yoki otaveramizmi? Ha, kes. Bo'ldi. Tavakkal kesamiz. Kesgandan keyin ikkita jonni yeydi, bitta emas. Endi otamiz bunga. Voy, пустой chiqdi. La'nat. Haligida bekor chiqarib yuboribmiz. O'q yeydi ekan. O'q chiqarib yuboryapti. Пустой chiqarib yubordi. O'ziga otyapti. O, тупой. O'zini jonini o'zi yedi. Нормально. Xo'sh, hech narsamiz qolmagan. Tavakkal o'zimizga otamiz. O! Нормально. Tavakkal otaymi yoki unga otaymi, menga otaymi tavakkal? O'zingga. O'zimga. O'q chiqishi mumkin-da. Vo! Sen gaping bilan hozir jonim yezdi. Omadni qara. Kesyapti. O'q bo'lmasin-da. O'q bo'lmasin. La'nati o'q ekan. Ikkita jonim yedi. Ammo adashmasam hozir keyingi raund boshlanadi. Да, keyingi raund. Bu ikkita narsa hamma lupa va xo'sh, uchta пустой, beshta o'q. Nima bo'lsa ham otish kerak tavakkaliga. Xo'sh, birinchi bo'lib buni taqtiramiz. Chunki ko'p o'q, iloji bor o'ldirishimizni. Endi buni tavakkal otamiz, chunki o jon yedi. Endi yana ota olmaydi. Chunki uning qo'li kishan. Xo'sh, yana bitta tavakkal bunga otamiz. Oo, ikkita ketma ket to'g'ri. Uchta o'q, ikkita пустой mi? Uchta пустой im qoldi, adashmasam. Voy la'nat, menga kishan berib qo'ydi. Qarayapti. Menga otsa o'q bo'ladi. O'q пустой ekan. Endi yana ota olmayman, chunki qo'lim kishan. Tabriklayman, o'zini o'zi o'ldirdi va biz yutdik. Do'stlar, birinchi o'yindanoq biz yutdik. Uni o'ldirdik. Xayr bolalar, bugun videomiz juda ham zo'r bo'ldi. Xayr.